Aro bebaho gulshan, har qadami zarga teng maskan. Tug'ilgan joy ulg'ayib o'sgan, yomonlikni yo'lini to'sgan. Vatan ichra vatan mahallam, ota olam jontan mahallam. Vatan ichra vatan mahallam, og'am inim do'stim ham tanam. Hayot darsi choyxonalaring, ko'cha masjid koshonalaring. Hayot darsi choyxonalaring, ko'cha masjid koshonalaring. Nurga to'lgan to'yxonalaring, baxti kulgan peshonalaring. Vatan ichra vatan mahallam, ota onam jontan mahallam. Ana bildingizmi? Bular amaki bo'ladi menga. Dadam ukalari. Bu Nabaka otalarimiz otasini o'g'li uchta o'g'il. Katta bizim mana yoqda deydigan bo'lib qoladi. Shuni olib qolar ekanda. Mana jang'ilga bir kam to'xtab bo'laman. Xudo yetkazyapti. Ota yoshidan 6 yosh o'tib ketdim. Mana shu turishingiz katta davlat. Albatta, Xudoga Xudo shukrni bilaman. Albatta. Yuraver ichkari. Hozir bozor qoldi. Qo'shni turgan bozor qoldi. Umarjon. Kel. Oy Umarjon. Kel hozir, kel hozir. Umarjon. Kel hozir aka. Qur'oni Karim hidoyatiga hammamizga hidoyat qilgin. Amin. Qur'oni Karim nuri bilan qalblarimizni nurlari, axloqlarimizni muborak kaloming barakotidan xonaga fayz barakot nasib qilgin. Muborak kaloming barakotidan ikkala yosh yangi ro'zg'or barakot nasib qilgin, xayriyatli ro'zg'or bo'lishligini Xudoy nasib qilgin. Ahkomlarga amal qiladiganlardan qilgin hammamizni ham. Amin. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم يسر أمورنا وفرج همومنا واقض ديوننا وأصلح أحوالنا واختم بالسعادة آجالنا بحرمة كلامك القديم برحمتك.